Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilar va bizni kuzatib borayotgan do'stlar. Sizlar bilan usta Oybek. Xo'p, ko'pincha ishda bo'lib qolyapmiz, ya'ni o'zimizni maxsus proyektlar boshlab olganmiz, shular bilan ovoramiz. Keyin Crown svarka apparatini obzorini so'rashyapti. Inshaalloh qo'lim bo'shashi bilan u svarka apparati remontini qilib, obzorini qilishga harakat qilaman. Hozirda esa o'zimizni maxsus proyekt bilan boshladik, ya'ni inshaalloh bu ishlarimizni boshlab oldik. Platamizni tayyorlayapmiz. Inshaalloh platamiz tayyor bo'lganda o'zlaring ko'rasizlar, baho berasizlar, ya'ni bu proyektimizni qilib ommaga inshaalloh ko'rsataman va sotuvni yo'lga qo'yamiz. Hozirda shu platamidan boshlaganmiz. Terib tayyorlab olsak inshaalloh test qilamiz, tekshiramiz, so'ng ko'ramiz qanday effekt berishini. Demak, Ustoybekdan yangilik kutib qolinglar. Inshaalloh YouTube kanalimizni kuzatib borsalaring, yangiliklar joylab boramiz va svarka apparati ishlayotgan do'stlarimizga kerakli maslahatlarni berib boramiz. Shu esdan chiqmasin. Bizning YouTube kanaliga albatta obuna bo'lish, podpisasi bo'lish, like bosish va kommentariyaga chiroyli fikrlarni yozib qo'yish esdan chiqmasin. Do'stlar, albatta pastda qizil tugmacha bor. Shu qizil tugmachani bosib, to'g'rida qo'ng'iroqcha tugmachasi bor. Shu qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysalar, ya'ni "Visa uydirmayap" deb qo'ysalaring, biz YouTube kanalimizga qanaqadir yangilik qo'ydim bo'lsak, sizlar birinchi xabardor bo'lasizlar. Ya'ni birinchi xabardor bo'lasizlar va tez orada ko'rib borasizlar. Shuning uchun tavsiya qilaman, iltimos, bu pastda qizil tugmacha bor. Shu qizil tugmachani bosib, so'ng qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysalaring, albatta like deb bossalaring, bizni YouTube kanalimiz albatta rivojlanishiga o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar. Bizni kuzatib boringlar. İnşallah tez orada yine görüşüp kalamız. Hazırca hayır demeyin, yine görüşelim dostlar.